Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana biz Makkadagi birinchi Ramazonimizni ham o'tkazdik. Biz mehmonxonadan tarovih uchun ketayotganimizda mehmonxonamizning yon qismida mana shu holatda insonlarga, hojilarimizga iftorlik tarqatayotganiga ko'zimiz tushdi va ular uchun mana shunday qulay sharoitlar ham tashkillashtirib qo'yilgan. Biz haramdan qaytayotganimizda ham hali hanuz umrachilarimizga ehson ulashayotgan ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, ba'zi insonlarga bir nechtalab berib, hammalarini dillarini xush qilishyapti inshaalloh. Biz ham ushbu hadiyadan o'zimizga oldik. Inshaalloh siz ham biz bilan umra safariga keladigan bo'lsangiz, 30 kun ham mehmonxonada, ham mana shu joyda bemalol iftorlik qilib ketsangiz bo'ladi. Siz bilan umra qilishlik uchun pastga raqamlarimizni qoldiraman. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ha, aytgancha, mana shunday Ramazon shukuhini Makka mukarramada ko'rishlikni istasangiz, bizning sahifamizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting.